Mazdagi hamma ketyapti. Hop. Hamma ketayotgan. Faqat Ulug' aka ketdilar, o'zi hamma ketmabdi. Shu o'ylayapman, man ham qayergadir ketsammikan? Yo ruxsat yo'qmi, aka? Dab bo'l. Hazillashib. Ko'ramiz, qayerga borib ketyapti o'zi. Shu yoqqa jo'natib yuboraman, singlim. Qachonlarga jo'natib yubora olasiz? Ertaga jo'natib yuboraymi? Rostdan? Серьёзно? Hazillashdim. Voy. Aka. Hozir где-то bir keyingi yillar plan qilib qo'yib. Keyingi yil. Bo'ldi, Aka. bo'ldi. Ketging kelyaptimi? Ha, Bo'ldi, ket. Rostdan. Qachon ketdik? Ertangi bilet qilib bera olasizmi? Nima unaqa o'ylanib qoldingiz? O'ylama, qayerga bilet borligini. Ha. Bo'ldi. Bor. Bo'ldi. Bo'ldi? O'zim ketaman. Rost aytasizmi? Mhm. Ulug' aka bilsalar o'ldiradilar. Ish qillaring deb. Amallaymiz. Amallaymiz. Sani rolini G'ulom o'ynab turadi. G'ulomga ishonch bor, o'ynaydi.